Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Behi tarkibida efir moyi, qandlar, organik kislotalar, vitamin C, temir, mis, oshlovchi moddalar bor. Urug'idan olingan shilliq eritmadan va yog'idan qadimdayoq bemorlarni davolashda keng qo'llanilgan. Ushbu dasturimizda behining qandli diabetga davosi haqida ma'lumotlar berib o'tamiz. Behi qandli diabet va xafaqonga qarshi dori. Xalq tabobatida bunday xastaliklar bilan og'rigan bemorlarga yengillik tug'dirish uchun behi barglari hamda murg'ak novdalaridan tayyorlangan qaynatmalarni ichish tavsiya etiladi. Buning uchun quritib maydalangan bargi va novdalaridan 2 osh qoshig'i 2 stakan suvda past alangada 30 daqiqa qaynatiladi. Qaynatma o'z tafti bilan sovigach suzib olib sharbatidan 1 osh qoshiqdan kuniga 3 mahal ichiladi. Ich ketganda bemor qaynatmadan 1-2 osh qoshiqda ovqatdan keyin kuniga 3 mahal ichishi tavsiya etiladi. Bu damlamadan 1 oy ichsangiz uning foydasini ko'rasiz. Kanalimizga a'zo bo'ling va doimo sog' salomat bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.